bugungi kunning eng aktual mavzusi bu yo'l harakati xavfsizligi hisoblanadi jumladan shu kungacha shu yilda amalga sodir bo'lgan yo'l harakati statistikasi va ula shu yo'l harakati hodisalari natijasida halok bo'lgan insonlarning statistikaga nazar soladigan bo'lsak bu mavzuning qanchalik dolzarb ekanligi ham shundan ko'rinib turibdi ming afsuslar bo'lsinki mana shu yo'l harakati sodir etilgan yo'l harakati qoidabuzarliklari orasida talabalar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar ham juda ham ko'pchilikni tashkil qiladi mana shu talabalar o'rtasida yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini keng tushuntirish va targ'ib qilish borasida qoraqalpog'iston respublikasi ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda filialimizda ana shunday targ'ibot tadbirlari o'tkazildi mana shu targ'ibot tadbirida qoraqalpog'iston respublikasida yil bo'yicha sodir bo'lgan yo'l harakati xavfsizigi yo'l harakati qoidabuzarliklarning statistikasi bilan tanishtirib o'tildi va ana shu sohada yo'l harakati qoidalariga kiritilgan o'zgarishlar yangilanish haydovchilik guvohnomasini olishda yuzaga kelayotgan yangilanish va o'zgarishlar bo'yicha ma'lumotlar berildi umuman o'ylaymizki mana shu amalga oshirilayotgan ishlarning hammasi targ'ibot tadbirlarining barchasi talabalar o'rtasida mana shunday qoidabuzarliklarning keskin kamayishiga va ularni oldi olinishiga ko'p xizmat qiladi deb o'ylaymiz